Bir yili Germaniyaga ishga borib qoldi. Urush paytiga. Shikatuga qilamiz. Shunchalik katta urush ketyapti, o'q o'tib ketadi yonimizdan, Kalashnikdan. Oyoq tagiga bomba portlab ketadi. Shunchalik yomon qo'rqinchli urushlar bo'lyapti, biz ishlayapmiz. Qani o'qitirib qo'yinglar keyin. Keyin katta bir loy yasadiku, ichiga yoshindik. Usta bu, qanisiz? Mani pulimni bering. A, qaysi pul haqida gap ketyapti, Azamat? Eshak semirsa egasini tepa ekan, dada. Usta bu, bir yildan beri sizga ishlab yuribman, bepul. Ishlagan pullarimni bering. Pulingni qandoq so'rashni bilmaysan-da, Azamat. Aytgin menga, usta bu, har kun siz bilan sahar ishga borganman, mani peshona terimni bering degin. Xo'p, usta bu, har kun sahar siz bilan turib, ishga borib, kunduzi issiqlarga ishlab topgan peshona terimni bering. Yo'q. Oxirgi ishlagan joyimizga ham Xolmurod tug'ilgan kun deb hamma pulni o'zingiz oldingiz. Men ham odam. Dada, men tug'ilgan kunim qachon bo'ldi? Ishlagan pulimni bering, usta bu. Azamatjon.